WordPress platformamiz o'rnatib bo'lganimizdan keyin birinchi qiladigan ishlarimizdan biri bu admin panelimizdagi asosiy sozlamalarni ko'rib chiqish. Undagi ba'zi sozlamalarni qilib chiqamiz hozir shu videoda. Demak, undan oldin biz admin panelimizga kirishimiz kerak bo'ladi. Hozir kirishni o'rganamiz. Bu hozir saytimizda standart shablon o'rnatib qo'yilgan va WordPressni o'rnatishimiz bilan o'zining standart bir shabloni o'rnatiladi. Hozir menda hech narsa yo'q. O'chirib tashlaganman bor maqolalarni ham, kommentariyalarni ham, hammasini o'chirib tashlaganman. Sizda bo'lishi mumkin. Hozir qanday tozalashlarni ham ko'rib o'rganib chiqamiz. Undan oldin admin panelimizga qanday kirishni o'rganib olishimiz kerak. Bu uchun mana tab ochamiz brauzerimizdan va o'zimizning domenimizni yozamiz. Bu domenimiz slash va wp-admin.html html va enter basamiz. Shunda mana login parolimizni kiritishimiz uchun forma ochiladi. Biz bu yerga o'sha WordPressni o'rnatayotganimizda yaratgan login va parolimizni kiritamiz va kirish tugmasini bosamiz. Past mana bizning admin panelimiz. Buni oldin ham ko'rgan edik. Xuddi mana shu tarzda kiriladi. Endi mana bu silkani saqlab qo'yishimiz mumkin. To'g'ridan-to'g'ri mana shu silkani boshqa joydan kiritadigan bo'lsak, yana bizdan o'sha login parolimizni so'raydi va kiritib to'g'ridan-to'g'ri kirishimiz mumkin. Endi bunda birinchi qiladigan ishimiz saytimizni bir tozalab olishimiz kerak bo'ladi. Mana hech qanday maqola izohlari yo'q. Hozir menda biz ham tozalab olamiz. Bu uchun maqolalarga kiramiz, mana. Maqolalarni yo'qotish uchun mana bu yerda maqolalarimiz bo'ladi. Uni tanlaymiz va keyin bo'limlar parcha, masalan, bu yerda amaliyot bo'ladi. Amaliyotda o'chirish bo'ladi. O'chirishni tanlab, qo'llashni bosamiz va o'chirib yuboramiz o'sha maqolamizni. Hozir hech qanday menda maqola yo'q. Biz shu tarzda o'chirib yuboramiz maqolalarimizni va fikrlar ham bitta bo'ladi. Fikrlar ham xuddi shu tarzda, ya'ni bir fikr bo'lsa, o'sha fikrga mana shunday amaliyotda o'chirish bor. O'sha o'chirishni bosib, masalan, o'chirishga kiramiz va keyin qo'llashni bosib o'chirib yuboraveramiz. Va shu bilan saytimizni keyin u yerdan abonement qiladigan bo'lsak, o'chirilgan bo'ladi barcha maqolalar, hech narsa yo'q bo'ladi. Keyin endi buni o'zimiz asosiy sozlamalar qilishimiz mumkin. Bosh panelga qaytamiz. Bunda eng boshida yana o'rganishimiz kerak bo'lgan narsa mana ekran sozlamalari. Bunga kiradigan bo'lsak, masalan, xush kelibsiz mana shu yerni ham tozalaydigan bo'lsak, buni o'chirib yuboradigan bo'lsak, mana hammasi o'chdi. Tezkor qoralama, buni ham yuborishimiz, o'chirishimiz mumkin. Faoliyat bir qarashda barchasini tozalab qo'yishimiz mumkin, lekin bir qarashda ehtimol kerak bo'lishi mumkin. Mana shu tarzda bu admin panelning ko'rinishini sozlaymiz mana shu yerda. Ekran sozlamasi bu. Yana bitta qiladigan ishimiz bu profilimizni tahrirlab chiqishimiz mumkin hozir o'zimizga qulay bo'lishi uchun. Masalan, odatiy, yorqin, agar yorqinga bosadigan bo'lsak, hozir bu narsa o'zgaradi. Mana yorqin rangda o'zgardi, ko'k. Endi menga mana shu odatiy yoqadi. O'shani belgilab qo'yganman. Bu yerda yana nimalarni o'zgartirishimiz mumkin? Bu yerda gravatar, bu narsalar hozircha kerak emas. Keyin bitta narsa, yangi parol qo'yishimiz mumkin. Bu yerda parol yaratamiz. O'sha biz mana bu qilganimizdan keyin buni shu yerda kuchliroq bir parol yaratib olishimiz mumkin mana shu yerda. Keyin buni saqlab, shu paroldan foydalanamiz. Xuddi admin panelimizga kirishimiz uchun mana shu paroldan foydalanamiz. Men hozir parol yaratmayman. Boshqaro paneliga live hozir kerak emas. Qiladigan ishimiz hozir admin panel bilan oldindan hozirga tanishib olamiz. Bu yerda boshqaruv paneli, bosh sahifa, yangilanishlar. Yangilanishlarda qizil yonib turadi. Agar bizda plugin o'rnatganimizdan keyin yoki shablon o'rnatganimizdan keyin uni yangilashga to'g'ri keladigan bo'lsa, mana shu narsa orqali bilib olishimiz mumkin, yangilashlar bo'limi orqali. Endi maqolalar. Maqolalarimizni saytimizdagi chiqadigan har bir maqolalarimiz mana shu yerdan tahrir qilamiz, shu yerdan yozamiz, yangi qo'shishimiz mumkin, bo'limlar yaratishimiz mumkin, kalit so'zlar va hokazo mana shu menyu orqali bajaramiz. Media fayl, media to'plam, yangi qo'shish, ya'ni bu yerda videolarimiz, rasmlarimiz, shunaqa kontentlarimiz turadi. Sahifalar yaratamiz, bu yerda esa barcha sahifalar yangi qo'shish, fikrlar, ya'ni izohlar, saytimizga yoziladigan izohlarni mana shu yerdan boshqaramiz. Tashqi ko'rinish, bu yerda shablonlar bilan ishlaymiz, saytimizning tashqi ko'rinishini shu yerdan moslashtiramiz. Bu yerda esa pluginlar, ya'ni saytimizga qo'shimcha funksiyalar qo'shadigan pluginlarni mana shu yerdan o'rnatamiz, sozlaymiz, ko'pchiligini tahrirlaymiz mana shu yerdan. Bu yerda sayt foydalanuvchilarimiz, asboblar deyarli ishlatilmaydi, bu import export uchun ko'pincha ishlatiladi. Sozlanmalar, bugun biz o'rganadiganimiz, ko'rib chiqadiganimiz mana shu sozlamalar, asosiy sozlamalarni ko'rib chiqamiz. Demak, undan oldin WordPressning asosiy mana shu menyusini. Endi sozlamalarga kiramiz. Sozlamalarning umumiysidan boshlaymiz. Umumiy sozlamalar.
Biz bu yerda nima qilishimiz mumkin? Sayt sarlavhasi, saytimizning sarlavhasi nima bo'ladi? O'shani yozamiz. Bu yerga belgilari, sayt nima haqida ekanligi qisqacha ta'rif bering deyapti. Yana bitta WordPress sayt deb yozilgan menda. Saytingiz nima haqida? Blogingiz nima haqida yoki sizda blog bo'lsa, nima haqidaligi haqida yordam bu yerda ma'lumot kiritasiz. WordPress manzili, URL, saytimizning URL'sini kiritib qo'yamiz. Mana bu yerda sayt manzilida ham kiritib qo'yamiz. Pochta manzil. Bu yerda boshqaruv maqsadlarida o'sha sizning mana shu pochta manzilingizdan foydalanadi. Admin panel sizga xabarlar yuborib turadi. Tasdiqlanmagan yangi manzil. Shu maqsadda siz ishlab turgan bir pochtangizni kiriting mana shu yerda. A'zolik xohlagan kishi a'zo bo'lish mumkin. Yo'q, bunga hozir endi sizning saytingizda a'zolik bo'lmasligi ham mumkin. Yaratishni xohlamasligingiz ham mumkin. Bunda xohlagan kishi a'zo bo'lishi mumkin. Bunga agar belgi qo'yadigan bo'lsangiz, xohlagan kishi a'zo bo'lishi mumkin bo'ladi. Buni o'chirib qo'ygan ma'qul. Hozir boshlanishida standart ko'rinishi menimcha yaxshi. Obunachi. Obunachi ya'ni yangi foydalanuvchi bo'lishi mumkin. Mansabni e'lon qilasiz mana shu orqali. Eng kattasi bu administrator, bu sizsiz. Muharrir, muallif, muhissodir mana shu tarzda kamayib boradi. Ularning bajaradigan ishlari, bajarish mumkin bo'lgan ishlari obunachida turibdi hozir. Bu eng kichigi bo'ladi. Endi sayt tili deyapti. Ya'ni bizning saytimizga boshqa yangi foydalanuvchilar ham a'zo bo'lishi mumkin. Qanday ko'rinishda o'shani belgilaymiz. Sayt tili o'zbekcha. Agar siz WordPressni o'rnatishda buni tanlamagan bo'lsangiz, shu yerdan tanlab olishingiz mumkin. Xohlagan tilingizni tanlaysiz bu yerda. O'zbekcha, keyin vaqt zonasi, mana shu yerda vaqt zonasi mavjud. Mana bu yerda Samarqanddan bor edi, adashmasam, mana Samarqanddan bor edi. Shu yerda Samarqandni ham kiritishingiz mumkin. O'zingizga to'g'ri keladigan bir vaqt zonasini tanlaysiz albatta. Keyin sana ko'rinishi qanday ko'rinadi? Shular sozlab olasiz mana shu yerdan. Bu ko'rinishda yaxshimi yoki faqat son orqali? Oldindan ko'rish, mana bu orqali oldindan ko'rib olasiz qanday bo'ladi bu. Vaqtni ko'rinishi, PM, katta harf bilan, kichik harf bilan va hokazo mana shu yerda to'g'rilaysiz. Haftaning boshlanishi kuni dushanba, dushanbadan o'zicha qo'ygan ma'qul. O'zgarishni endi qilgan o'zgarishlarimizni saqlash uchun mana bu o'zgarishlarni saqlash tugmasini bosamiz. Shundan keyingina biz qilgan, biz kiritgan o'zgarishlar saqlanib qoladi. Endi yozish, yozishga kiramiz. Ikkinchisi bu odatiy maqola bo'limi. Ya'ni bunda biz saytimizga maqola chiqaramiz, masalan, saytimizga bir maqola chiqardik deylik. Bu bo'limlar yaratamiz hali bu yerda, ya'ni rubrika bo'limlarimizga biz maqolani tayinlamasak bu standart shaklida avtomatik ravishda o'sha bo'lim tanlanadi. Bu yerda biz hali bo'lim yaratmaganmiz. Uni standart biror bo'limni yaratganingizdan keyin belgilashingiz ham mumkin bu yerda. Asosiy post turi bu yerda sizning maqolalaringizning turi qanday bo'ladi asosan? Ularni kiritasiz. Masalan, video, audio, chat, qayd bo'lishi mumkin. Keyin boshlanishida odatiy qo'yib ketishingiz ham mumkin. Email orqali chop eting deyapti. Demak, maqolalarimizni email orqali ham chop etishimiz biz mumkin. Mana bu yerda pochtamizni kiritamiz. Mana shu yerdan pochtamiz orqali chop etishimiz mumkin maqolalarimiz. Va o'zgarishlarni saqlash bunda ham oxirida. Ikkinchisi, uchinchisiga o'tamiz. O'qish. O'qishda nimalar bo'ladi? Blog sahifasida eng ko'p bilan ko'rinadi 5 ta maqolalar. Masalan, menda saytga kiradigan bo'lsam 14 ta maqola ko'rinadi. Eng boshida mana shu narsa 1 2 3 4 14 ta maqola ko'rinadi. Mana shu maqolalar sonini aytayapti bu. Mana shu yerda maqolalar sonini xohlaganimizcha o'zgartirishimiz mumkin. Keyin obuna ro'yxatida ko'rsatilgan yangiliklar. Yangiliklar 10 ta. Yangiliklar sonini ko'rsatamiz. Obunadagi har bir maqola uchun ko'rsatdi deyapti. To'liq matnni ko'rsatish belgilab qo'yganimiz ma'qul bunda. Endi mana bu eng muhim so'zlamalardan biri qidiruv mashinalariga ko'rinish deyapti. Bu qidiruv mexanizmlari saytni rivojlantirish uchun juda kerak bo'ladigan narsa, ya'ni Google, Yandex bular barchasi qidiruv mashinalar hisoblanadi. Sizning saytingizni foydalanuvchilarga, o'quvchilarga topib berish uchun, ya'ni saytingizni rivojlantirishda o'quvchilar kelishi kerak albatta. O'shularga topib berish uchun sizning saytingizni indeksatsiya qilish kerak. Bu yerda aytayapti, qidiruv mashinalari bu saytni indeks qilmasin deyapti. Siz indeks qilmasa, sizning saytingiz bor yo'qligini bilmaydi, ya'ni topib bera olmaydi. O'shaning uchun unga tegmaymiz, ya'ni indeks qilaversin. O'zgarishlarni saqlaymiz keyin oxirida. Kerakli o'zgarishlar bo'lganimizdan keyin endi muhokamaga kommentariya. Bizning saytimizga izoh yozishadi. Ko'pincha o'sha kommentariyalarni, izohlarni mana shu yerdan boshqaramiz. Odatiy maqola sozlanmalari. Maqola orqali bog'langan barcha bloglarni xabardor qilishga urinib ko'ring. Yangi maqolalar uchun boshqa bloglardan keladigan link eslatmalarini pingback yoki trackback yoqishdi. Bu nima degani? Ya'ni bizga kommentariya qoldirishadi saytimizda. O'sha kommentariyada ko'p holatlarda shunday spam kommentariyalar kelishi mumkin. Unda silkalar yuborishadi bizga o'zlarining sizning saytingizga keladigan o'quvchilarni ham o'zlari tortib olish uchun.
saytiga odam kiritishi uchun shunaqa silkalarim yuborib turishadi. Ya'ni silkalarni eslatib turishini yoqib qo'yamiz mana shu yerda, uchalasini ham yoqib qo'yamiz. Bu yerda pastida yozilyapti, bu sozlamalarni alohida maqolalar uchun maqolalar tomonidan o'zgartirilishi mumkin deb. Ya'ni har bir maqolaga alohida bularni sozlab olishimiz mumkin ekan. Boshqa fikr bildirish sozlamalari, fikr muallifi ismi va mail manzilini yozishi shart. Menimcha yozish shart, bunga bitishga qo'yganimiz ma'qul, ya'ni belgilab qo'yganimiz ma'qul. Fikr bildirish uchun foydalanuvchi ro'yxatdan o'tgan va tizimga kirgan bo'lishi kerak. Endi bu sizning saytingizda ro'yxatdan o'tish tizimi bo'lmasligi ham mumkin. Hozir boshlanishida bunga hech narsa qilmaymiz. Endi 18 kundan eskiroq bo'lgan maqolalar muhokamani avtomatik tarzda yop deyapti. Bunga ham hech narsa qilmaymiz, ya'ni turgani ma'qul. Avtomatik tarzda yopishni keragi yo'q. Fikrlarni 5 chuqurlikda sajarralashishga ruxsat berish deyapti. Ya'ni masalan saytimizda kommentariy yozishadi, bu 5 chuqurlikkacha bo'lib ketishi mumkin deyapti, mana bu narsani aytayapti. Hozir bu yerda kommentariy yo'q ekan. Shunaqa masalan, mana bu yerda kommentariy yozishadi ko'pincha. Kommentariyalarimiz bu yerda bitta javob bo'ladi, keyin uning tagidan ham mana shu 5 ta chuqurlikkacha javob bo'lishi mumkin bitta kommentariyada. Hozir aynan mana shu shuni aks ettiyapti. Buni xohlaganimizcha o'zgartirishimiz mumkin. 10 ta ekan o'zi maksimal, eng kamida 2 ta ekan. Fikrlarni bir sahifada 50 ta ko'rsatiladigan qilish odatda ko'rsatadi. Fikrlarni bir sahifada 50 tagacha ko'rsatish mumkin. Keyingisi keyingi sahifaga o'tib ketadi, ya'ni. Agar 50 tadan ko'p fikr bildirilsa, bitta maqolada yoki sahifada shu 50 tagacha bo'lishi mumkin ekan. Bu xohlaganimizni o'zgartiramiz albatta. Har bir sahifa boshida yangiroq fikr ko'rsatilishi kerak. Yangirog'ini oldin qo'yadi, mana buni bildirsak, yangi eski teskarisiga bo'ladi. Menga email orqali xabar ber deyapti. Kimdir fikr bildirsa, ya'ni pochtamizga ham xabar borar ekan. Fikr tekshirish uchun ushlab qolinsa yoki fikr ushlab qolinsa, ya'ni bir spam bo'lishi mumkin. Shunaqa bizga pochta yuborishlari mumkin. Bizga pochta orqali ham xabar beradi. Shunaqa pochta senga kommentariy qoldirishdi deb. Fikr saytda chop etilishidan oldin albatta fikr muallifni avval tasdiqdan o'tgan bo'lishi kerak. Mana shunga belgilab qo'ygan ma'qul. Fikrlarni tasdiqlash. Agar fikrda bir yoki undan ko'proq linklar bo'lsa, ya'ni silka, ko'prik deyiladi. O'sha mana bunaqa narsa, silka. Shunaqa narsa bo'ladigan bo'lsa, ushlab qol deyapti. Spam yozuvlarida odatda linklar ko'p bo'ladi deyapti. Ya'ni aytganimdek, shunaqa spam izohlar yuborib turishlari mumkin bizga. O'shandan himoyalanish maqsadida bu yerga cheklovlar qo'yamiz. Agar fikr matni sarlavhasi deyapti, mana shu urili manzil yoki shu quyidagi so'zlar bo'lsa, bu fikr tasdiqlash uchun ushlab qolinadi deyapti. Ya'ni biz, ya'ni siz alohida bir shunday pochtalarni, IP'larni bu ro'yxatga kiritib qo'yishingiz mumkin. Bunda ro'yxatga olingan narsa ushlab qolinadi. Shu orqali aniq bir urili manzil yoki pochtalarga ana shunday cheklovlar qo'yishingiz mumkin. Bu yerda fikrda qora ro'yxat deyapti. Agar fikrda qanday bir so'zlar bo'ladigan bo'lsa, o'sha so'zlarni ushlab qoladi. Har xil yomon so'zlar yoziladigan bo'lsa, izohda o'shalarni siz bu yerga kiritib qo'yasiz va o'sha fikr ushlab qolinadi va darhol chiqindi idishga tashlanadi, deyapti. Mana bu, ya'ni spam o'chirib yuboriladi bunlar. Mana shu tarzda qora ro'yxatga tushirib qo'yiladi. Bundan keyingi avatarlar. Avatarlar bu yerda avatarlarni ko'rsatmasligimiz ham mumkin, ko'rsatishimiz ham mumkin. O'chirib qo'ysak ko'rsatilmaydi. Yoqsa ko'rsatiladi. Xo'p, avatarlar nima? Masalan, kimdir fikr qoldiradi. Fikrda mana bunaqa narsalar ko'rib qo'yishimiz mumkin. Menda hozir gravatar logotipi bor, mana shu. Geni belgilaymiz. Geni belgilasak har qanday yoshga to'g'ri keladi. O'shuning uchun geni belgilab qo'yishimiz mumkin. Bu yerdan masalan sirli shaxs sifatida buni belgilashimiz mumkin. Gravatar bu shuncha tanlovlarimiz bor. Ulardan xohlaganimiz birontasini tanlaydigan bo'lsa, kimdir fikr qoldirsa, mana shu yozuv chiqadi. Ya'ni o'zida avatar bo'lmasa, mana shunday narsalar chiqadi. Va oxirida o'zgarishlarni saqlab qo'yamiz, albatta. Biz ham o'zgarishlarni saqlaymiz. Media fayl. Undan keyingisi, bu yerda bizning mana bu media faylimizda turadigan narsalarni sozlash ketadi. Eni, bo'yi, qanchaligiga hajmini bir cheklovlar qo'yishimiz mumkin bu yerda. Sozlashlarimiz mumkin. Maksimal deyapti. Yani 600, maksimal bo'yi ham 600 va hokazo. Fayllarni yuklash. Endi yuklamalarni oy va yilga ko'ra maxsus papkalarda saqla deyapti. Agar biz har xil papkalarda saqlashni xohlasak, mana shundan foydalanamiz. Bunga belgi qo'yamiz va o'zgarishlarni saqlab qo'yamiz oxirida. Media faylda shularni bajarishimiz mumkin. Endi doimiy linklar. Doimiy silkalar ham juda muhim. Doimiy silkalar qanaqa bo'ladi? Oddiy bo'lishi mumkin. Oddiy kun va nomlanishi, oy va nomlanishi, raqamli post nomi, biz o'ziga xos qurilma,
yoki mana shunday bo'lishi mumkin. Oxirga qo'yamiz. Biz o'ziga xos qurilmadan foydalanamiz. Bunda silkaning ahamiyati katta bo'ladi. Agar biz odatini belgilaydigan bo'lsak, mana bu tarzda silka chiqadi bizda, ya'ni Peting 123 va hokazo mana shunaqa bemani silkalar chiqadi. Biz silkalar bizning qidiruv tizimlari, linklar orqali qidiruv tizimlari bizning saytimizni topishda oson bo'lishi uchun biz mana bundan foydalanamiz. Ya'ni o'zimiz xohlagan silka nom mana beramiz, silkaga o'zimiz xohlagan nomni beramiz mana shu orqali. Bunda mana shu parolni kiritamiz. Sizda hozir mana bunaqa narsalar bo'ladi. Eng boshida masalan year, month, day ana shu va hokazo shu kabi narsalar bo'ladi. Lekin biz mana bu parolni kiritamiz, hammasini o'chirib, shundagina biz o'zimiz silka yaratishimiz mumkin mana bu kabi. Ya'ni silkalarga o'zimiz nom bera olamiz. Mana bu qilinishi shart bo'lgan narsa. Biz agar mana odatiy kunni qo'yadigan bo'lsak, mana bu tarzda kunimizning raqamlari chiqadi. Bu tushunarsiz narsa, bunda qidiruv tizimlari ham qiynalishadi buni o'qish uchun. Oy qo'yadigan bo'lsak, mana bu tarzda bo'ladi. O'shaning uchun mana shuni kiritamiz. Endi bu yerda bo'lim asosi deyapti, bunga biror narsa kiritsak, masalan, yangiliklar deb kiritadigan bo'lsak, bu mana bu tarzda bo'lishi mumkin ekan. Yangiliklar keyin bu yoq aralash. Shu tarzda silka yaralishi mumkin ekan. Ixtiyoriy o'zgarishni oxirida saqlaymiz bunda ham. Xo'p, demak, bunda tushunarli, oxirida mana shuni qo'yamiz. Bu yerda nima bo'lsa ham, o'shlarni o'chirib, mana shu kodni qo'yamiz. O'zgarishini saqlab qo'yamiz. Mana shu tarzda biz sozlamalarimizni ko'rib chiqdik, lekin bu hammasi emas. Biz pluginlar o'rnatishimiz bilan bu yerda qo'shimcha sozlamalar oshib boraveradi. Mana shu yerda oshib boraveradi yoki asboblar bo'limida ham masalan ko'payib boraveradi. Hali pluginlar o'rnatishda o'zimiz ko'rib boramiz. Umuman, mana shu admin panelimizning menyular bo'limi kengayib boradi. Keyinchalik pluginlar o'rnatishda, shablon o'rnatishda yoki shularda kengayib boradi. Hozircha qiladigan ishimizni ko'rib chiqdik, ya'ni sozlamalar orqali bizning imkoniyatlarimizni ko'rib chiqdik. Asosiysi shu edi bu videodan maqsad. Asosan biz tilni o'zgartirishni ham ko'rib chiqdik. Endi keyingi videoda biz shablon o'rnatishni ko'ramiz.